Assalomu alaykum. Nafis mebel muxlislari, xudo xohlasa, Andijondagi moshina bozori tepasidagi дом larga yana bitta shkaf qilib berdik. O'zinglar ko'ringlar. Российский laminatdan bo'ldi. Eshiklariga mos qilib bir xilda qilib qo'ydik. Bo'yi 265 bo'ldi. Eniga adashmasam 45 dan bo'lsa 160, 160 ga 1 metr. Bu 265 bo'ldi, xudo xohlasa. Narxi 3 millionga o'rnatib berdik. Заказ lar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Bu yerga kiyim iladigan qilib berdik. Bu tarafga полный полка bo'ldi. Xonadonlari bilan bo'ldi, xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar.